Hozir qiladigan ishimiz qolgan ishlarimizdan ancha farq qiladi. Mana siz o'sha internetda ko'rgan Chirchiq Oliy tank qo'mondonlik muhandislik bilim yurti. Xush kelibsizlar bizning bilim yurtimizga. Bir asrdan ziyod tarixga ega ekanligi meni yodimga tushdi hozir. Juda ko'plab generallar, qo'mondonlar ushbu bilim yurtida tahsil olgan. Dars jarayoni ketyapti ekan. Ichkariga kirib ko'rmaymizmi? Yurmayapti-ku. Nima qilyapsiz? Qo'l tormozini tushirmabsiz-u. Yaxshimisiz? Meni unutmadingizmi? Men Zafarman. Juda yaxshi edi. Trenajerdagi joyingizni egallang. Menimcha hamma esladi. Ushbu epizod Sardor filmidan parcha edi. Hozir mana kelyapti. Zo'r, a? Voy, shiddatli. Qochib kelyapti.